nafas artikulyasiya mashqlarini bajardingiz. Endi esa ovozni o'rgatamiz. Ovozni ham o'zini mashqlari bor. Ovozdagi muammolar, nutqdagi uzilishlar, kamchiliklar, nafas yo'limiz va tovush bilan nafas birgalikda yopishmaganligi uchun. Yana bir marta takrorlayman, yangi kelganlar uchun. Yangi kelgan o'g'il va qizlarim uchun. Nafas bu otangiz, tovushingiz bu oyingiz. Ular sevishadi, birlashadi, keyin nutq tug'iladi. Nutq bu siz. Ya'ni nafas o'zicha yursa, tovush o'zicha yursa, u birlashmasdan nutq bo'lmaydi. Ular sevishish kerak, mana, birlashish kerak. Nafas va tovush birlashadi, nutq tug'iladi. Ushlayman. Darsingiz tugab qoladi ungacha. Ya'ni nafasni diafragmaga olganingizdan keyin vibrato berishingiz kerak. Mychaniya deyiladi. O'sha mychaniya birdaniga ovozni pozitsiyasiga, ya'ni rezonatorga tushadi. Quloqingiz qayerda ko'rsating? Burningiz qayerda? Ko'zingiz qayerda? Qoshingiz qayerda? Qo'llaringiz qani? Oyoqlaringiz qani? Hamma narsaning o'zini joyi bor, to'g'rimi? Ovozni ham o'zini joyi bor, rezonator bu mana bu yerda. Bitta sassiq xonaga kirsangiz yuzingiz qanday bo'ladi? Ko'rsatib bering. Bitta sassiq mana vokzallarning tualeti bo'ladi. Kirganmisiz? Ha, noilojlikdan. Mana shunday qilasiz-ku, mana irganasiz-ku, irganish bo'ldi. Ana shu rezonatorlar shu holatda ishlaydi. Ovozni bu mana rezonator mana shu yerda, ya'ni siz xunik bo'lib shu joylaringizda ishlatishingiz kerak. Ovozni joyi rezonator bo'lsa, nafasni uyi, joyi bu diafragma, mana mushaklar. Shuning uchun sizga fizik nagruzka qiling deyman. Bu mushaklarni ishlatib, uyg'otib, kengroq olish uchun. Tushunarlimi? Ketdik. Ana shu amni cho'zib bering. Bechora tovush bilan nafas hali uyga kela olmadi. Bu yoqdan aytayapsiz, keyin tomoqdan, mana. Qoshni ko'taring pozitsiya bu. Yuqoridagi pozitsiyangiz bu. Qoshingiz ko'tarilmasa bo'ldi. Mana bu yerga pozitsiyangiz tushadi. Mana. Va torting uni ovozni, tovushni как будто резинкадай mana bu yerga kesin u. Mana bu yerda zing qiladi. Va tovushingiz yoradi uzoqgacha o'tkir bo'lib, qilich bo'lib teshib o'tadi hamma narsani. Mana bitta nafasda gapirdim. Nimaga? Chunki nafasim uyida, ovozim uyida. Ular birlashdi va sifatli, qimmat nutq tug'ildi. Ilabingizni kirgizing og'zingizga mana. Mana hozir chidolmayman, uje nafas olishim kerak, nafasim tugadi, o'lib qolyapman deganingizda diafragmangiz o'sib oladi. Og'rigan paytda, nafasingiz yetmagan paytda qo'yib yubordingizmi? Bo'ldi, shuncha bosib o'tgan ishingiz birdan. Bo'ldi, chidolmayman degan paytimiz bizga farzandni dunyoga keltiramiz. Bo'ldi, uje chidolmayman, o'ldim deb tan berganimizdan keyin ungacha bizlar sinovda bo'lamiz. Xuddi shunday nafasingiz ham. Agar nafasingiz o'sishini, diapazoningiz keng bo'lishini istasangiz, chida bering nagruzkaga. Oqsab turgan nafas tizimingiz, tovushingizga nagruzka berish uchun. Keyingisi, ataka bilan olasiz, udar bilan olasiz. Pa pa pa. Kim qop ketdi? Kim qop ketdi? Ajimani 5 ta. Yoki siz ko'zingizni ishlatasiz, ya'ni ko'z nima uchun? Radius, mana shuncha radiusni olish uchun ko'z beriladi. Mindagina teshikchani ko'rish uchun emas. 99 tasi tushundi, uzdi, siz deb kontrol qiling o'zingizni. Pa-pa-pa-pa-pa, ya'ni речитатив uslubda. Pa-pa-pa-pa-pa, chotkis u yerda bor va ritm, uslub bor. Usul ketdik. O'tta germanskiy точность kerak menga. Nutqingizning tarbiyasi bu точность. Aniqlik. Ravonlik. Vaspitayte svoy golos. Я люблю! Я люблю!
Xunik bo'lishdan qo'rqmang, qarang. O'rdaknikiga o'xshab labingiz bunda ikki tarafi ochasin. Ya, u yerda tramplin bor. Suzishga kim borgan? Dadil javob bering, e? Men deng? Men. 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 Nima, shunday. Borgansiz-ku, bu haqiqatingiz-ku, yori bering, savolga haqiqatim-ku bu meni deb, men deb javob. Qarang, bu tramplin. Mana suzuydigan odam yuguradi. Tramplinga oyog'ini qo'yib, attalkivatsa qilib, keyin suvga kalla tashlaydi. To'g'rimi? Ha, xo'p. O'zingizni shunga moslashtiring, iltimos. Dad, ha, hammaga o'xshab. Ha. Ha, emas. Ha, ustoz deb shunday javob bering. Yuguradi, shundoq qilib shuni bassenga tashlaydi. Ya'ni bu bo'lmasa, u attalkivatsa qiladigan nuqtasi bo'lmaydi. Tovushni ham o'zini attalkivuvchi tochkasi bor. Ya'ni y degan. Mana qarang, kimdir sizni qorningizga urmoqchi. Shuna kelib urmoqchi. Ne turmaysiz-ku, mayli, ur demaysiz-ku, unda qilasizmi? Yo, qilmaysizmi? Qilmaysizmi, yo, qilasizmi? Udar kelyapti. Qilmaysizmi? Yo, turasizmi? Mushtalaringizni unda qolasiz-ku. Deva yoki aktyorlarni ko'rasiz-ku. Ha, deydi, ayniqsa novi. Bu samuraylar. Ha, deydi. Siz xato qilyapsiz. Siz ya, yo, yu deyapsiz. A men xohlayapman har bir tovushni oldiga ikratka i ikratkani qo'shishingizni xohlayapman. Y, ya, y, yo, y, yu bor u yerda. Ya, yo, yu. O'shanda tovushingizda tramplin bo'ladi. Sizda hozir tramplin yo'q. Y-ni qo'shing. Y mana bu yerdan. Ya, yo, yu. Ya, yo, yu. Ya, yo, yu. Artikulyatsiya bilan bog'liq nafas va ovoz mashqi edi. Endi til, nafas va tovushni tarbiyalaymiz. Li, li, li. Mana tilni tishga. Li, li, li. Chaqlanishni ishlatamiz. Chaqlanishni ishlating. Li, li, li. Pozitsiya. Li, li, li. Li, li, li. Qoshlar. Li, li, li. Chaq. Tonna kaban, bitta tarafta 20 tonna fil. Lili, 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 lili. Yengilroq qilib bering. Lili, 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 lili. Tayyor. Yaxshi. Qo'yaramiz. Yaxshi. Boshimizni ham ishlatamiz, ya'ni la lo lu la lo lu. Bo'yindagi hamma zajimlar yechiladi, yigitlar. Ko'pchiligingiz noto'g'ri nafas olganingizdan nafasingiz bu yerda rivojlangan. Nafasni uyi bor, bu beskonechnost, u yerda rivojlanaverasiz, rivojlanaverasiz. A siz noto'g'ri nafas qilib olaverganingizda bu yeringiz qotib ketgan. Shuning uchun mana la lo lu la lo lu qilsangiz zajimlaringiz ketadi. Siz massaj olib battar o'zi gulsiz. Massaj olasiz, parnik guliga aylanasiz. Bu bosim o'tish kerak nafas yo'llaringizdan. Ovoz pardalaringiz qizish kerak. Doirani hattoki qizdirib chalishadi. Doirani qizdirilmagan doirani chalsa u yoriladi. Bu har kunlik trigirovkalaringiz. Har kun mana qanday yuzimizni yuvamiz-ku. Tog'arat olasiz-ku har kun. Xuddi shunday nafasni ham o'zini yuvinish qoidalari bor. Ovozni ham o'zini gigiyenasi bor. Biz so'zimizga munosib artikulyatsiya artikulyatsiyamizga munosib xarakter, xarakterimizga munosib hisni ko'rsatishimiz kerak. Bir narsa ikkinchi narsani bog'lash kerak. Mundo, mundo bog'lash kerak.
как ДНК-ларымыз, как қонымыз, как микро-микро-микро-микро кичкина-кичкина хужайраларымыз бір-бірге қандай боғлық болса, біз мана нафас, нафас білен бірге босым, босым білен бірге тавуш, тавуш білен бірге нутқ, хаммасыны ибиода, оны месарубка сингары чықарамыз.